Kurtkalarni yeching. Kurtkalarni. Sizniki bo'ladi. Ismingiz nima, aka? Dilshod ota. Dilshod aka. Dilshod. MRTni olib keling shunda. Qo'llaringiz ishlaydimi? Qo'llarim ishlaydi. Yaxshimi? Qo'llaringiz ishlaydimi? Qo'lim ishlaydi, hamma joyim ishlaydi. Hamma joyingiz nima deganingiz? Hamma joyingiz. Faqat mana shu tizzam kuchi yo'q. Tizzam. Yo'q, yo'q. Pastga qarab yoting. Dilshod aka. Qarashib yuboraymi? To'xtang. Tamam, pastga qarab yoting, bo'ldi. Qo'shma bilan tortib. Qo'shma. Kel. Kel bor. Ha, bo'ldi. Pastga qarab yoting, Dilshod aka. Bu qachondan boshlandi? Ha, mana ham chaqir bor. O'tiravering, bemalol. Cho'pingiz ochirsiz bo'larkanda kirib ketib qolmadim. Cho'pmi? Cho'pingiz, ha. Cho'pni oling, cho'pni oling. Men yutib olmam cho'pni. Shashlik yeyapsizmi? Yo'q, yo'q. Pastga qarab yoting. Dilshod aka, necha yoshdasiz hozir? 50. 50mi? Yoting. Yotavering, endi pastga qarab yoting. Keling, keling. Informatsiyani yaxshi berish kerak. Endi Yordamlashib yuboraymi? Qachon boshlanganini manga aytsangiz, pastga qarab yoting, Dilshod aka. Pastga tushib ketib qolmang. Go'lchi. Yelkangizni pastga tushing. Ha. Давай. Yo'q, qo'lingizni qo'ying. Oyoq uzatib. Oyoq uzatsin, uzatsin, uzatsin. Uzatolmayman. Bo'ldi, mana shunda yotiring, bo'ldi. Yotiring mana shunda. Qachondan boshlangan, keling bu? Qarang, bultur bahorda insult bo'ldi. Ha, Keyin qishda bo'ldi, ikki marta bo'ldi. ha. Ana shundan keyin boshlandida. Bora. Oyoqda og'riq bor, belda og'riq bor. Hozir qarang, men bellarimni sekin ochamanda kutamiz. Bo'ladimi? Nima deysiz? Xafa bo'lmaysizmi? Ochamizda hozir. Mana buni qarang. Mana buni ochamiz. Mana muammo. Ko'rdingizmi? Mana muammo. Mana shu muammo hali aytganimdek L5 S1da mana muammo borda. Mana bu yerda, ha, Dilshod aka, og'riyaptimi? Ha? Shu bel og'riyapti. Davolanamizmi? Davolanamiz. Davolanamizmi? Allohga tavakkalmi? Qo'rqmang, Dilshod aka, Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi, xo'p? Faqat ana qo'rqib bu yoqda qo'rqib o'tirmang, xo'p? Men qo'rqaman. Yo, endi Peshonamdan ko'raman. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Dilshod aka, qandaysiz? Yaxshimi? Yaxshi. Qo'rqmang, xo'p? Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, Allohga tavakkal, xo'p? Bo'ldi, bemalol bo'sh qo'yib o'tiring. Og'risa aytsangiz to'xtab turaman, xo'p? Qani? Yaxshimi? Xo'p. Bo'ldi. Bu qo'rq, qo'rqmang. Oh! Bo'ldi, bo'ldi. Oh, oh, oh. Og'ridimi? Og'ridi. Chidang, chidang aka. Ha, chidangda endi. Qarangda. Hozircha 5 minut og'riydida, keyin Alloh nasib qilsa yig'layapsizmi? Yig'layapsiz. Yig'layotganim yo'q. Ya yig'lasangiz yig'lavering aka. Любой odam yig'laydi. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketgandan keyin yig'layverasiz, xo'p? Xursand bo'lib, xo'p? Kuydirmas keyin. Hozir oz boshqasi qiladi. Yig'layvering, yig'layvering aka. Bu normal holat bu. Erkak kishi ham yig'laydi. Alloh nasib qilsa hozir oyog'ingiz sal og'riqlar ketsa, yurib ketasiz, xo'p? Qo'rqasizmi? Qo'rqmang, qo'rqmang. Qo'rqmang, qo'rqmang, yaxshi bo'lib ketasiz, xo'p? Shu mana shunda yoting, xo'p? Mana shunda. Xo'p. Bo'ldi. Belingizga hech kim tegmadimi? Tushirgan? Yo'q. MRTga tushirganimizdan keyin bildikda. Nimani? Mana shu anaqa. Ya unaqa yomon emas bellari. Bitta L5 S1da muammo bor. Bo'ldi, qolgan joylari yaxshi. Yaxshimi? Ha, Dilshod aka. Qayerda turaman dedingiz? Dilshod aka? Aganatda. Ha? Quyichirchiqdan keyin. Aganat, Quyichirchiq. Qayerda dedingiz? Quychirchiq? Qayerda? Aganatda. Agani yo'q. Ha, ana o'rta saroy tomon shekilli. Ha. O'rta saroyda. Yo, boshqa joymi? Quyichirchiq. Chidang, chidang, chidang. Chidang, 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 Dilshod aka. Chidang. Iloji bo'lsa, qarang, Xudo xolasachi, Dilshod aka. Xudo xohlasa sekin oyoqlaringiz tiklanadi-yu. Sekin o'zingiz kelishib boshlasangiz, ayolingizlarmi? Ayolingizlarmi? Ketdi, ketdi dengda, olib keling, xo'p? Erinmasdan. Bo'ladimi shunaqasi? Yaxshi bo'lib ketasiz, qo'rqmang, aka. Sizdan 5 battalar kelgan, aka. Ochiq hech narsa qilmasa kerak. Ha? Moshina yo'q. Yo'q, hech kim tegmaydi. Yo'q. Ko'rib turgan. Ya, hammasi mana nazorat ostida. Qo'rqmanglar. Kamera. Shu degan, mana bu suyam oling, mana bu suyam oling, mana suyam oling mana shundan. Bo'ldi, bo'ldi, aka, bo'ldi. Chidang, chidang, chidang. Insult qachon bo'lgansiz? Aprelda oxiri may. Mashinami? Bultur, bultur. O'tganimi? Keyin qishda bo'ldi. Nima siqildingizmi? Siqilolmadingiz? Ha? Siqildingizmi? Nimadan? Poyezd vagon. Vagon ketib qoldimi? Marikdan tushgan. Tepadan yiqildida ish. Ha, yiqilolmadingiz? Ha. Ha, shundan boshlandida. Ha, xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketasiz. Shudiga? Shudiga? Qo'rqmang, hop, yaxshi bo'lib ketasiz, hop. Qo'rqmang, aka, qo'rqmang. Hozir mana bu nervlaringizni bo'shatib yuboraylik, hop. Hop. Yaxshimiz? Yaxshimi? Yaxshimi? Ha, yig'lab yuboring, shu yerda qo'yib yuboring, bitta o'tirasizmi uni? Bu yerda sizni hech kim ko'rmaydi, yig'lab yubormang shu yerda. Maman deganlar kelib yig'laydi-yu. Tushundiki? Yig'lab yuboring, shartta qo'yib yuboring, ichingiz bo'shaydi. Hop, yig'lab yuboring. Bu normal holat bu. Yoki kishi ham yig'lab turish kerak, hech narsa qilmaydi. Ayollarga maza dedi, tushundiki? Tushundiki? Ayollarga maza dedi. Bitta yig'lab chiqarib oladi hamma dardini. Erkak kishi ichiga yutaveradi. Bo'ldi, bo'ldi. Qandaysiz? Tushundiki, og'riyaptimi? Haligidan pasaydimi? Haligidan? Ha? Haligidan? Bo'tchi. Qo'yibordimi haligidan? Qo'yibordimi? Qo'yibordimi bu yoqda? Ana, turaman. Tushundiki? Endi bo'sh qiling. Hop. Ha, nima bo'ldi? Nimangiz bo'lmayaptimi? Yaxshimisiz? Ha, yaxshimi? Qo'lingiz kelib ketyaptimi? Ha, ya, qo'rqmang, bu holat. Voy, o'zi bu yerda shunaqa shergaman, u bizni shergamiz, qo'rqma. Qo'rqmang, biz shu yerdamiz, aka. Qo'rqmang, hop. Allohchi shifosini bir deganda beradi, bilasizmi? Ha? Dardini bergan shifosini beradi. Faqat qo'rqish kerak emas, hop? Amin? Men qo'rqayotganim yo'q. Ha, nima qilyapsiz? Nima bo'lyapti? Ha, ayting, nima bo'lyapti? Og'riq kuchli bu. Ya, ketadi bu og'riqlaringiz. Ketadi, ishonavering, ketadi. Xudo xohlasa ketadi, hop? Ozgina faqat sabr qilib turasiz. Amin? Bo'ldi, qo'rqmang, ketadi bu. Tushirdik, bo'shlang, bo'shlang. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir odamlar kelgan, yotdilar. Ketdimi? Manga telefon olib ber deydi. Ketdimi? Haligi og'riq pasaydimi? Pasaydimi? Baqiradi. Pasaydimi? Bo'tlaringizda-chi? Yo'qdir hozir. Etlarimda og'riq yo'q. Yo'qmi? Pasaydimi? Pasaydi. Bo'yningiz og'rimaydimi? Yelkalaringizchi? Boshida og'riq kuchli edi. Endi mana yaqinlardan manaqa og'riq Yelkalarimda pasaydi og'riq deydi. yo'q. Yo'qmi? Bo'ldi, bo'ldi. Hı? Qandaysiz? Tushundingmi? Yaxshimi? Bo'ldi, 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 aka, bo'ldi. Xafa emasmi? Ha? Yaxshi bo'lib ketasiz, Alloh nasib etsa. Hozir so'kar ekan. Ha? Hozir nima, hozir olib keladiku, so'kardi. Ha. Oo! Yaxshimi hozir? Yaxshimi? Zo'r bo'lib Zarar ketdi. ketdimi? Siz nomeringizni o'shani Bahozirdan oldimda man. Ha. Hozir Bu yozib qo'ydim, bloknotchaga yozib qo'ydim, yo'qotib qo'ydim bloknotni. Bu Bahozirdan oldim. Ketdimi? Ketdi. Men kulyapsiz. O'zingiz ham qarab qo'yasizmi? Tushundiki. Так, endicha tushundiki, давай. Doda, bu yoqdan tortay turamiz bilan. Keling. O'zlari turar ekanda, ehtiyot. Ko'rsatib. Endi oyog'ingizni uzatib oling, chiqaring. Uzatib oling oyog'ingizni. Sekin. Uzat, uzat, uzat. Oyog'ini o'zingiz uzatib ko'ring. Ha, haligidan pasaydimi? Haligidan? Ha? Haligidan pasaydimi? Pasaydi og'riq. Dilshod aka, urganlarim rozi bo'ling, hop. Hop. Roziman. Ya Alloh nasib, yaxshi bo'lib ketasiz, qo'rqmang. Bu sizniki hech narsa emas, aka. Hozircha qani? Sizni ko'tarib kelishdi-ya? Hozir qanaqa? Oyog'ingizga turyapsizmi o'zingiz? Turyapti. Yaxshimi? Og'riqlar pasaydimi? Pasaydi. Hozir men oyog'ingizga turmoqchisiz hozir. Ko'ryapman-da. Qo'rqoq ko'ryapti. Tekshirib olmang deng. Yaxshimi? Turib ko'ring bundoq, qarang. Harakat qilib ko'ring o'zingiz ham. Qarang. Ha. Sizni ko'tarib kelishuvdi Dilshod aka. Ha. Alloh nasib, siz bilan birpas Sizga qo'lni ushlachi. Faqat yiqilib tushmang Dilshod aka, faqat. Yiqilmang. Eksperiment qilmang. Ha, давай turing. Yiqilmang. Qani? Qani? Qanday? Qo'rqmay turing, turing, turing. Turavering, turavering, turavering. Turing, turing. Ishonchli qo'llarga turavering. Ha, deb qo'yib, qo'lni ko'tarib bundoq qilib. Qanday Dilshod aka? Yaxshimi? Bo'ldi. Umuman turolmayapti. Turolmayapmidingiz? Aka, uyga borgandachi, misol rostdan aytyapman. Agar yig'lagingiz kelsachi, pang'alab chiqarib oling, yig'lab oling, hop? Kutmang hech narsani. Hech narsani kutib o'tirib, yig'lagingiz kelyapti, yig'lab oling. Ichingizdan dardingiz chiqib ketadi, hop? Bo'ldi aka. Salomat bo'ling, tuzalib keting aka.